Abu Hanifa'nın Ahl-i Beyt'lerini organizediniz. Şurada Lavla ve Sanatan'ın Lahalaka Numan var. Bu şeylerin bir o'sha gap lavla sanatan lahalaka numan degan gapni tasavvuf ulamolari ko'p ko'tarib yurishadi. Abu Hanifa rahimahulloh umrlarini oxirlarida tasavvufga ko'p urg'u berganlar. Keyin vafot topganlarida tushlarida shogirdlari ko'rgan. Holingiz nima bo'ldi deyishganda lavla sanatan lahalaka numan deganlar deyishadi. Lekin bu rivoyatlar tushga aloqador bo'lgani uchun e'timod qilinadigan gap emas. Lekin bu bilan birga bu gap e'timod qilinmasa ekan deb tasavvuf inkor qilinmaydi. Abu Hanifalar tasavvuf borasida ham imom o'zi. Bularning tasavvufi bo'lmasa, bunaqa mujtahid bo'la olmaydi. Men bu darsda aytmadim, narigi darsda aytdim. Tadabbur afala yatadabbarunal Qur'an. Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi degan buyruq bor-a? Ya'ni Qur'onda dalolat bor. Tadabbur nima? Tadabburga kofir ham haqlimi? Fikr qilish ma'nosida haqli, tadabburga haqli emas. Nimaga? Tadabbur tasavvufni talab qiladi. Tasavvufingiz bo'lmasa, qalbingizda tazkiya bo'lmasa, Qur'onni tadabbur qila olmaysiz. Oddiy odamning so'ziga o'xshab turaveradi. Qalbida iymoni bor odamga u tadabbur bo'ladi. Men o'sha darsda oxirigacha yetmabman shekilli, balki bitta jumlada bor edi. Abu Hanifa rahimahulloh tahoratdan tushgan suvni nima deganlar boshida? Mustamal. Boshida najas deganlar. Obu mustamal, to'g'ri. Obu mustamalning hukmi nima deganlar? Najas deganlar. Ikkita shogird nima degan? Tohir degan. Tohir g'ayri mutahhir degan. O'zi pok, lekin boshqani poklamaydi. Abu Hanifa tahorat uchun alohida kiyim qilib qo'yganlar. Uni suv sachrasa najas bo'ladi deb. Qatdan olganlar dalilini Payg'ambar alayhissalotu vasallam tahorat bilan insonni gunohlari to'kiladi deganlar. Gunohni hukmiy najas deganlar. O'sha gunohni yuvib tushganligi uchun suv najas bo'ladi deganlar. Va o'sha ma'noda rivoyat bor. Abu Hanifa suvdagi najasni ko'rganlar. Nimada tasavvuf qalbidagi tadabbur bilan ko'rgan ular. Keyin bu hammaga nasib qiladigan narsa bo'lmasligini mulohazasi bilan Imom Ayni gapiga qaytganlar. Bir necha gaplarda keyingi imomga qaytganlar, chunki mujtahidning vazifasi eng cho'qqini olish emas. Agar cho'qqini olaman desangiz, hasanatul abror sayyiatul muqarrabin bo'lib qoladi. U hammaga katta taqvoni talab qilib bo'lmaydi. Tadabburni ma'nosi Qur'onni kim keng tushunadi desa, qalbi taqvoga moyil bo'lgan odam keng tushunadi. Qancha pokiza bo'lib borgan sari inson kengroq o'ylab boradi, tushunib boradi. O'sha ma'noda tasavvufda ularni tasavvuf ahllari demasligini iloji yo'q. Majbursiz, ular tasavvuf ahllari. Lekin Abu Hanifa rahimahullohni ahli bayt deyishlikka sabab ikkita Abbosiy xilofati Abu Hanifaga tazyiq o'tkazgan. Birinchi tazyiqda Makkaga hijrat qilganlar. Makkada yashaganlar. Keyin keling endi bo'ldi deganda qaytib kelganlarida yana tazyiq bo'lgan. Nimaga? Zayd ibn Ali degan odam bor. Eshitgansiz? Zayd ibn Ali Zaynul Obidinning o'g'li. Zaynul Obidin Imom Hasanning o'g'li. Imom Hasan Hazrati Alining o'g'li. Hazrati Ali mashhur. Hammamiz bilgan sahobai jalil. Zayd ibn Ali xilofatga haqli degan. Imom Abu Hanifa mavjud xalifaga qarshi bo'lgan siyosiy ma'noda. Hattoki 10 ming dirham Zayd ibn Aliga pul bergan. Dastaklagan. Asosiy ixtilof shunda bo'lgan. Imom Abu Hanifani shuning uchun hukumat yomon ko'rgan. Va shunaqa gap tarqatishgan. Bu shiyalardan Ahli Bayt tarafkashi, Ahli Bayt bo'lgan, Ahli Bayt. Siz ham Ahli Bayt bo'lishingiz kerak. Biz payg'ambar alayhissalotu vasallamning oilalariga boshqalardan ko'ra go'zalroq muomalaga hammamiz buyurilganmiz. Agar Ahli Baytni sevishlik shiyalik bo'lsa, hammamiz Ahli Baytmiz. Ahli Sunna shiyalardan ko'ra Ahli Baytmiz biz. Abu Hanifa shunaqa bo'lganlar. U to'g'ri-da, to'g'risi ham shu. Haqliga bu degan ularning siyosiy qarashlari. Lekin bu siyosiy qarashlarini fiqhlariga aralashtirmaganlar.
Fıkhga aralaştırmaganlar. İmam Tahaviy akide metnini yazar iken başta ne degan? Bu akide metin İmam Abu Hanife'nin, İmam Abu Yusuf'nin, İmam Muhammed'lerinin akideleri bayanı deb zikr qilgan. Şunu davamında ne degan? La naral huruca ala a'immetina ve vulatu umurina ve incaru degan. Yani haksız bolsayan vulatu umurlarga karşı çıkmaydı. Ular zulüm kısayan. Ve in caru. Caru kaysından olgan? Cavurdan olgan. Ular cavur kılsayan, zulüm kılsayan ularga karşı kılıç kütarmayımız, çıkmayımız. Abu Hanife'nin siyasi kararları mevcut iktidarga karşı bogan. Mevcut iktidarga karşı Zayd ibn Ali'ye 10 bin dirham pul bergan. Yordam tarikası da. Lekin akide fikhi kararlarına bu tasir kılmayan. Siyasi karış bir ulamanın zamanasına göre buluşu mümkün. Lekin fikhde kandayı kararladı dese vaziyetini yana da parakanda bu yetişliğini aldığını alıp la naral hurucu ala a'immetine deyişken. Matın bu. Matın. Matınge gap kılamayız. Hiç kanakası. Arkasında bunun asasları var. Bunun barca ahlusunu yani kabul kıyan. Bu kimge raddiye? Havarişler gerat diye. Sen düşünmesen hem, sen ona nalayık desen hem, kılıç bilen ularge karşı çıkışlıkki hakkın yok. Senin karışın buluşu mümkün. Abu Hanife rahimahullah'ını kop tuhmetler var. Zahid Kevseri'nin iki de kitabını kop yapırdım ben. Makalatları var. Yani Tanibul Hatib var, Ennukatü Tarife var. Tanibul Hatib, Hatib Bağdadi'ni Abu Hanife haklarında kilitirilgen barca tuhmat gaplariga raddiya. Buni biz Bag'dodiy tuhmat qilgan demaymiz. Bag'dodiy matnlarni yiqqan. Usulus sunna degan kitob bor. Kimiki? Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbalniki. Ahmad ibn Hanbalning o'g'li. O'sha usulus sunnada Abu Hanifaga nisbatan juda keskin gaplar bor. O'shalarni yig'ib Bag'dodiy keltirgan, Hatib Bag'dodiy. İmam Kavsari Hatib Bağdadi'ye raddiye vergen, Tanibul Hatib, Hatib Bağdadi'deki Abu Hanife haklarda yaplar gen. Nukatut Tarife, İbn Abi Şeyben'i Abu Hanife haklarda 120 ta masalada hadiske süyenmegen degen gapi. 120 ta masalarını keltirgen. Zahid Kavsari hamasga cevap vergen, Nukatut Tarife. Fikhi manada Abu Hanife'nin himoya qilgan. Bunga o'xshagan gaplar ko'p, lekin oxir-oqibatda uzoq oqlangan maydonda müştehidi mutlak sıfatı da bu kişi turuptur.